بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganishda keyingi darsimizni boshlaymiz. Avvalgi suhbatlarimizda arablarning asl vatani bo'lgan Yamanga yahudlarning kirib kelishligi, nasroniy dinining kirishligi hamda oxirgi suhbatimizda habashlarning kirgani haqida suhbat qilgan bo'ldik. Arablar Ibrohim alayhisalom shariatida tavhidda turar ekanlar. Xuzoa qabilasi Makkani egallaganlaridan keyin Xuzoaning sayyidi Amr ibn Luhay Arab jazirasiga birinchi bo'lib shirkni olib keldi. Abrohaning askari, Abrohaning o'zini Alloh taolo o'zining bir ilohiy mo'jizasi bilan halok qildi. Abroha va uni bilan kelgan qo'shin hammasi halok bo'ldi, lekin Yamanda baribir habashlarning hukmronligi davom etardi. Chunki Abroha Yamanga o'zining o'g'li Yaksumni qo'yib kelgan edi. Yaksum Yamanga hokimlik qilib turdi. Ajali yetib vafot qilganidan keyin uni o'rnini Yamanning taxtini Masruq ibn Abroha, Yaksumning ukasi egalladi. Masruq ibn Abroha Yamanga hokim bo'lib turgan paytida asli yamanlik bo'lgan, Robiyat ibn Nasrning zurriyotidan bo'lgan bir yigit zohir bo'ldi. Sayf ibn Ziyazin ismli yigit edi bu. U o'zini qavmining yerini habashlar egallaganligi, ularning ustida bosqinchilarning hukmron bo'lib turganligidan bir norozi bo'lib, ana shu bosqinchilarni o'zining yerdan haydab chiqarish haqida ko'p fikr qildi. Uni aqli Shomga, Qaysardan yordam so'rashlikka undadi. Shomga bordi, Qaysarga uchradi. Lekin o'zi nasroniy dinida bo'lganligi uchun, nasroniy dinida bo'lgan habashlarga qarshi Sayf ibn Ziyazga yordam berishni xohlamadi. Chunki u ham nasroniy dinida, Yamanni bosib turgan habashlar ham nasroniy dinida. Shunda Sayf ibn Ziyazin o'ziga o'xshagan arab podshohlaridan birortasiga uchrashish kerakligini tushundi, Iroqqa qaytdi. Xironing podshohi Nu'mon ibn Munzir oldiga borib, undan habashlarni Yamandan haydab chiqarishlikka yordam berishini so'radi. Nu'mon ibn Munzir mana o'zi asli yamanlik bo'lgan, uni bobolari Iroqqa, Xiroga qarab ko'chib borgan edi. Nu'mon ibn Munzir katta podshohlardan edi, arablarning orasida. U Sayf ibn Ziyazinga aytdiki, "Meni mulkim va qudratim habashlarni yengishlikka yetmaydi. Men senga yordam bera olmayman. Lekin har yili men bir marotaba Kisroni ziyorat qilishlikka boraman. Forslarning podshohi Kisroni ziyoratiga boraman. Xohlasang, seni ham olib boraman, undan yordam so'raysan." Ana shu davrdagi eng qudratli podshoh Forslarning podshohi Kisro edi. Undan keyin Qaysar turadi, Rumning podshohi. Sayf ibn Ziyazin rozi bo'ldi, Xiroda, Iroqda o'tirdi. Kisroni ziyorati vaqti kelgan paytda u ham Nu'mon ibn Munzirga qo'shilib Forsga qarab bordi. Kisroning majlisiga kirishdi. Kisroning majlisida, Kisroning ana shu majlislar bo'ladigan saroyda faqat Kisro o'tirardi, boshqa hamma tikka turardi. Kisroni ana shu majlisga to'plangan odamlardan to'sib turadigan bir pardasi bor. Pardaning orqasida katta bir arshi, taxti bor edi. Arshga kelib, taxtga kelib o'tirmagunicha parda ko'tarilmas edi. Hamda Kisroni boshiga kiyadigan oltindan bo'lgan 90 kilolik toji bor edi. Inson buni shunday kiyadigan bo'lsa, bo'yni sinib ketadi. Nima qilar edi? Pardaning orqasida taxt bor. Taxtning ustiga shiftga oltin zanjirlar bilan osib qo'yilgandi bu toj. Parda ko'tarilmay turgan paytda Kisro kelardi, taxtga o'tirib, boshini ana shu tojning ichiga kirgizib olardi. So'ngra parda ko'tarilganda, bunaqa katta toj, bunaqa bir bahaybat taxtning ustida Kisroni o'tirganini ko'rib, hamma unga sajda qilardi. Hatto uni ziyoratga kelgan podshohlar ham sajda qilardi. Parda ko'tarildi, katta bir taxt ustida og'ir ulkan bir tojni kiygan holatda o'tirgan Kisroni ko'rdi, hamma sajda qildi. Hatto Nu'mon ibn Munzir ham sajda qildi. Faqat ular bilan birga kelgan Sayf ibn Ziyazin sajda qilmadi. Faqat boshini shunday egib qo'ydi. Shunda g'ururga, kibrga to'lgan bu Kisro, menga sajda qilmagan ahmoq kim bo'ldi bu? Olib kelinglar meni oldimga.
Sayf ibn Ziyazni olib kelishdi. Nimaga menga sajda qilmading? Va aytdiki, shahanshoh podshohlarning podshohi degan. Shahanshoh, meni o'ylatirgan g'amim sizga sajda qilishlikdan to'sib qo'ydi dedi. Nima g'aming bor? Shunda u Habashlar uni yerini bosib olganligi, ularni haydab chiqarishlikka yordam so'rab kelganligini unga aytdi. Kisro o'zini vazirlari bilan, maslahatchilari bilan maslahatlashdi. Vazirlar unga shunday maslahat berishdi. Habashlar bilan forslarni qo'shinini to'qrashtirib, biz yengib, Sayf ibn Ziyazinga Yamanning mulkini olib bersak, bizga nima foyda bor bundan? Biz qanday foydalanamiz? Arab yerlarida hech qanaqa bir xayriyatlar yo'q, sahro. Yordam berishimizga hojati yo'q deydi. Kisro unga yordam bermasligini aytdi, lekin bu Sayf ibn Ziyazin podshohlarning sulolasidan, zurriyotidan bo'lganligi uchun uni bir hurmat borasida unga 10,000 kumush tanga berdi hamda bir yopinchiq to'n berdi. Sayf ibn Ziyazin bu hadiyalarni oldi. Saroyning tashqarisiga chiqdilar, kumushlarni odamlarga qarab otib, chachib, tarqatishni boshladi. Odamlar to'planib kumushlar yig'ib ketdi. 10,000 kumush. Kisroga bu narsa yetib kelganda, bu yigitda bir ish borga o'xshaydi. Olib kelinglar meni oldimga. Olib kelishdi. Kisro unga nimaga men seni hurmat, izzat, ikrom qilib bergan hadiyalarimni sochib o'ynading? Kisroni o'ziga yordam berishligini xohlab Sayf ibn Ziyazin aytdiki, Shahanshoh, men sizni oldingizga tog'lari oltin bilan kumush bo'lgan Yaman yeridan kelgan bo'lsam, u bergan ozgina kumushingizni nima qilaman men dedi. Ya'ni uni ta'maga kirgizib qo'ydi. Men shunday yerdan keldimki, bu oltin kumush bizda tog' bo'lib turadi. Tog'larimiz oltin bilan kumushdan. Kisro uni vazirlari hayron bo'lishdi. Umrimizda bunaqa narsani eshitmaganmiz. Bunaqa xabar ham kelgan emas. Lekin kumushlarni qo'rqmasdan chachib yuborganligidan rostcha kelishdi-da, yana o'ylanib qolishdi. Vazirlar Kisroga maslahat berib aytdiki, sen qatl qilishga hukm qilgan odamlar bor. Ya'ni sen o'ldirishingni xohlagan qamoqdagi odamlar bor, shularni to'pla, Sayf ibn Ziyazinga qo'shib ber. Borib urushsin. Agar yengilsa, Yaman seniki bo'ladi. Agar yengilib, mag'lub bo'lib o'lib ketsa, bu sen xohlagan narsa, ularni baribir o'ldirib yuborasan. Xullas, qamoqlardan o'g'ri, qaroqchi, umuman Kisroga qarshi bo'lgan odamlarni yig'ishtirib kelishuvdi, 800 ta odam bo'lib chiqdi. Ularga Muhruz ismli o'zining qo'mondonlaridan birini boshliq qilib Kisro tayinlab berdi. Ular 8 ta kemaga o'tirishdi. Furotni kesib, Halijul Arabga borib, Yamanga borib tushdi. Demak, 8 ta kemada 800 ta odam Forsdan Yamanga, Habashlarga qarshi jang qilgani keldi. Masruq ibn Abroha, ana shu paytda Yamanning podshohi, ularni kelayotganligidan xabar topdi, u ham tayyorgarligini ko'rdi. Sayf ibn Ziyazin Yamanga kelib tushganidan keyin o'zini tarafdorlari bo'lgan boshqa arablarni to'pladi, Fors bilan Habash qo'shinlari o'rtasida jang boshlandi. Jang qattiq bo'ldi. Forslarning qo'shinini Muhruz boshqardi, Habashlarning qo'shinini Masruq ibn Abroha boshladi. Muhruz juda bir kuch-quvvatga to'lgan pahlavon odamlardan edi. Shunday rivoyatlarda keladiki, uni shunday bir kamoni bo'lgan, kamonini ipini ana shu yoyga bitta o'zi tortib bayla olardi. Shunaqa bir kuch-quvvatli kishi. Jang boshlanganda Muhruz Habashlarni podshohi kim taniydi deganda Sayf ibn Ziyazin men dedi. Qani u dedi. U aytdiki, ana dedi, deboch kiygan, peshonasiga qizil yoqut ilib olgan, fil o'tirgan kishini ko'ryapsanmi dedi. Muhruz ha dedi, ana shu podshohi dedi. Muhruz tek qo'ylar uni dedi. Fildan boshqa narsaga o'tirganda fildan tushganini menga xabar beringlar. Ozgina vaqt o'tdi, qayerda endi u dedi. Otga o'tirdi, fildan tushib. Yana ozgina vaqt o'tdi, endi nimani mindi dedi, endi hachirni mindi dedi. Hachir harakatda otdaqa tezmas. Kamonini oldi. Muhruz o'zini qo'shinining orqasidan turib, kamoni bilan shunday bir zarba qildiki, shunday o'q otdiki, o'q borib, ana shu yoqutni ilib olgan joyiga peshonasiga sanchildi, orqasidan chiqib qoldi. Shunday qilib, Masruq ibn Abroha o'ldirildi, Habashlar mag'lub bo'ldi. Yamanliklar endi ozod bo'lishdi o'rniga
forslarga tobe bo'lishdi. To'g'ri, Habashdan ozod bo'ldi, lekin endi forslar Yamanni egallashdi. Kisro bu g'alabadan xabar topib, Yamanga Murzuban ismli kishini amir qilib tayinladi. Keyin ana shu Murzubanning o'g'li Taybujan hokimlik qildi. So'ngra uni olib tashladi-da, Bozon ismli kishini amir qilib tayinladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida Yamanda mana shu Bozon hokim edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madina-i Munavvaraga hijrat qilganidan keyin, mana Hudaybiya sulhini Quraysh bilan bitgandan keyin dunyo podshohlariga ularni islomga da'vat qilib maktublar yozdi. Dunyodagi katta-katta podshohlarga. Kisroga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xat yuborganda, xatini yirtib tashladi. Shunday g'azab qildiki, qayerdagi sahroy bo'lgan bir arab meni unga itoat qilishimni talab qiladimi dedi. Uni islomga chaqirib, islomga tobe bo'lishga payg'ambarimiz da'vat qilgan edi. Yamanda shu paytda vali bo'lib turgan Bozonga Kisro shunday xat yozdi. Arablarning orasida bitta odam chiqib qopti payg'ambarman deb. Meni oldimga shuni jo'nat dedi. Endi Bozon Madina-i Munavvaraga qo'shin jo'natmadi. Ikkita pahlavon odamni jo'natdi. Borib olib kelinglar. Ya'ni arablarni, umuman arab qabilalarini forslar to'g'atmasligi, mensimasligiga bir ishora edi. Qo'shin jo'natmayapti. Borib olib kelishasan dedi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga Madinaga kelib, seni podshohlarning podshohi Kisroni oldiga olib borishimiz kerak. Yaxshilikcha taslim bo'l dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga qarab turib, sizlar borib Bozonga aytinglar. Alloh Kisroni kecha tunda halok qildi dedi. Bu kishi bu Kisro qatl qilingan bo'lsa, Madoindan, ya'ni Forsdan xabar bir oyda yetib keladi. Senga bu xabarni kim yetkazdi dedi? Vahiy dedi. Shu seni javobingmi dedi? Shu javobim dedi. Ular Yamanga qaytib borib, Bozonga bo'lgan ishni aytishdi. Bozon aqlli odam edi. Bu so'zni sizlarga qaysi kuni aytdi? Falon kuni. Kutib turamiz dedi. Kutib turamiz. Haqiqatan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan gapni rost ekanligini tasdiqlab, 14 kundan keyin Forsdan xabar keldi. Shunda Bozon bu narsani faqat payg'ambar bilishi mumkin dedi, kalima keltirib musulmon bo'ldi. Yamanning shu davrdagi hokimi Bozon mana shunday qilib islomga kirdi. Va ana shu Bozonning islomi tufayli Yamandagi hamma forslar musulmon bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islomni qabul qilgan podshohlarni mulkidan olib tashlamas edi. Ana shu mulkida qoldiradi. Bozon o'lganidan keyin Yamanning taxtini Shihr, uni o'g'li Shihr egalladi, payg'ambarimiz uni ham qoldirdi joyida. Yana qaytaratamiz, islomni qabul qilganlarni payg'ambarimiz jildirmas edi. Bu hukm to Yamanda Asvad al-Unsi men payg'ambarman deb da'vo qilib chiqib, Shihrni o'ldirmagunicha Yaman mulki ularning qo'lida turdi. Demak, Yamanning forslarga qo'liga o'tishligi, forslar qo'liga o'tishligi hamda islomga o'tishligi tarixi mana shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning hayotiga taalluqli keyingi qissaga o'tamiz. Bu Husoy ibn Kilab qissasi. Husoy ibn Kilab payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ajdodlaridan, bobolaridan bo'ladi. Huzoa qabilasi Jurhum qabilasi bilan urushib Makkani egalladi. Avvalgi darslarimizda aytgan bo'ldik. Makkaliklarning ba'zilari tashlab chiqib ketishdi Makkani, ba'zilari qolishdi. Makkani boshliqligi Huzoa qabilasida 500 yil turdi. 500 yil Huzoa Makkaga hukmron bo'ldi. Ana shu davrda aytdik, Huzoaning raisi Amr ibn Luhay arablarning orasiga shirkni olib keldi. Ismoil alayhisolamning zurriyotlaridan Makkada odamlar yashayotgan bo'lsa ham, Huzoani qo'lida hukm qolganligidan ko'pchiligi norozi edi. Husoy ibn Kilab dunyoga keldi. Mana shu davrgacha mana 500 yil Huzoa hukmron bo'ldi. Husoy ibn Kilab boy kishi edi. Alloh taolo unga kenglik bergan edi. Qavmining eng sharafli kishilaridan. Husoy ibn Kilab ana shu davrda Makkaga hokimlik qilib turgan Huzoning sayyidi Hulaymning qiziga uylandi. Va bu bilan yana sharafiga sharaf, obro'yiga obro'y qo'shildi. Huzoning raisiga Husoy ibn Kilab kuyova bo'ldi. Farzandlari ko'paydi, dunyosi bir keng bo'ldi. Bobolarining mulki bo'lgan Makka hokimligini o'ziga qaytarib olishni xohladi. Huzoning sayyidi Hulay vafot qilgandan keyin Husoy ibn Kilab
o'zini Makkaning raisi deb e'lon qildi. Lekin Xuzoa osonlikcha raislikni berib qo'ymasdi. Husay ibn Kilab o'zini ota tomonidan, ona tomonidan bo'lgan qarindoshlarini chaqirdi yordamga. Quraysh qabilasini chaqirdi yordamga. Hammasi kelib Husay ibn Kilabni yonida turishdi. Xuzoa bilan Quraysh o'rtasida urush boshlandi. O'rtada talashlanayotgan narsa sharaf va Makkaning hukmi. Urush qattiq bo'lib, bir-birini qirib olishlikka yaqin bo'lgan paytda ikkala qabiladan bir hakim bo'lgan odamlar o'rtaga tushib aytishdiki, bir-birimizni qirib olishlikdan foyda yo'q. Kelinglar, urushni to'xtataylik-da, oramizdan bir odamni hakam qilib tayinlaylik. Shu hukm chiqarib bersin, hamma uni hukmiga taslim bo'lsin. Ikkala qabila rozi bo'ldi. Ikki taraf ham arab hakimlaridan yoshi ulug' bir kishi Ya'mur ibn Amrni hakam bo'lishiga rozi bo'lishdi. Ikkala qabila to'plandi, Allohning nomiga qasamlar ichishdi. Mughallaz va'dalarni berishdi. Ya'mur ibn Amr nima desa, shu tatbiq bo'ladi. Ikkala taraf Ya'mur ibn Amrning oldida jamlandi. Ikki tomon ham hujjatini keltirishni boshladi. Husaynni kelib aytdi, Makka meni bobolarimning mulki. Makkada birinchi bo'lib yashagan meni bobom Ismoil. Ka'bani ham bobom qurgan, Zamzam ham Ismoilga berilgan. Xuzo qabilasi bosqinchi, to'g'ri 500 yil yashadi, lekin ular bosqinchi. Makka meniki dedi. Xuzo qabilasi esa hujjat dalil keltirishlikka biror bir narsani o'rtaga qo'yisha olmadi. Shunda Ya'mur ibn Amr hukm qildi. Hamma narsa Qusay ibn Kilabniki dedi. Siqoya, rifada, hijaba, kisva, nadva hammasi. Xuzoga hech narsa yo'q. Adolatli hukm bo'ldi. To'g'ri 500 yil hukmronlik qilishdi, lekin ular bosqinchi edi. Shunday qilib 500 yil o'tganidan keyin Qusay ibn Kilabning qo'liga, Qurashning qo'liga Makkaning hukmronligi o'tdi. Qusayning sharafi yana ham ziyoda bo'ldi. Odamlarga keyingi qildi. Ularga ehsonlar qildi. Odamlarning qalbida muhabbatga sazovor bo'ldi. So'ngra Qurayshga Dorun Nadvani qurib berdi. Dorun Nadva bu bizni tilda aytganda parlament. Qurayshda qanaqa bir maslahatlashadigan katta ishlari bo'lsa, qanday bir chigal masalalar bo'lsa, shu yerda yechilar edi. Agar biror qabilaga urush e'lon qilmoqchi bo'lsa, shu yerda e'lon qilinardi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratga chiqib ketishlikdan oldin u zotni o'ldirishlikka qilingan maslahat shu yerda bo'lgan. Badr g'azotiga chiqishlik haqidagi maslahat ham Dorun Nadvada bo'lgan. Hamma sharaf Dorun Nadvada bo'ldi. Qusay ibn Kilab Qurayshning sayyidi manatlik Makkaning yakka raisiga aylandi. Qaradi. Vafoti yaqinlashganda farzandlariga bir qator nazar soldi. Abdumanof, Abduddor, Abdul Uzzo. Bu farzandlarini hammasini Quraysh hurmat qilar edi, sharafli deb bilar edi. Faqat eng katta farzandi Abduddorni biroq hurmat qilmasa. Sharafi yo'q edi. O'lib ketganidan keyin Qusay ibn Kilab mana shu katta bolasi sharafsiz qolib ketadimi deb g'am qildida, u o'lim to'shagida yotar ekan, hamma farzandlarni yig'ib turib, menda nimaiki bo'lsa, hammasi Abduddorga, boshqa farzandlarimga hech narsa yo'q dedi. Ka'baga qarash, hojilarga suv berishlik, nadva, Ka'baning hijobasi, siqoya hamma narsani Abduddorga berdi. Sharafi yuksalsin dedi. Boshqa farzandlar rozi bo'lishdi otasining hukmiga. Abduddor sharafli bo'ldi, hurmatli bo'ldi. Vafot qilganidan keyin Abduddor Qusay ibn Kilabning boshqa nevaralari Abduddor urug'i bilan talashdi. Qusay hamma narsani Abduddorga beruvdi, hurmati yuksalishligi uchun. Hurmatlandi, sharafli bo'ldi. Endi biz ham haqqimizni beringlar dedi. Talashdi, urushga yaqin bo'lgan paytda oxiri kelishdi. Qarang, odamlar yer talashib, boylik talashib, amal talashib urushsa, bular sharaf olishib urushyapti. Ya'ni Ka'batullohning xizmatini qilishlik, hojilarga xizmat qilishlik bu sharafni cho'qqisi edi ular uchun. Bizda hozirgi kunda sharaf nima? Nima bilan o'lchanadi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana 35 yoshga kelganlarida Ka'bani devorlari yiqilishga yaqin bo'ldi. Ka'bani Quraysh ta'mir qilmoqchi bo'ldi. Ana shu nechta urug' bo'lsa to'planib turib, aka-uka bo'lib kelishib, Ka'bani toshlarini, devorlarini yiqitishdi. So'ngra qaytadan urushdi. Urayotgan paytda
Hajarul Aswadni o'rniga qo'yishlik kerak bo'ldi. Shu ham sharaf. Ya'ni shu bilan faxrlanadi odamlar. Biz qo'yganmiz deyish kerak edi, faxr, sharaf. Bitta toshni o'rniga qo'yib qo'yishlikda kecha aka-uka bo'lib turgan qabilalar bir-birini go'shini yeyishga tayyor bo'ldi. Ya'ni ko'ring, bular nimani orqasidan sharaf, nimani orqasidan urushgan bular. Biz nimalarni qo'yib yuribmiz, ular nimalarni qo'ygan. Toki arablarning tabiatini bilib qo'yaylik. Nima uchun islom ularning qo'liga tushdi? Nima uchun islomni ular ko'tarib chiqa oladi? Xullas, Qusay ibn Kilabni zurriyoti bo'lishdi. Abduddorga Ka'baning hijobasi, xizmati, bayroqdorlik, Dorun Nadva tegdi. Abdulmanofga Siqoya va Rifada tegdi va boshqalarga boshqa bir sharaf tegdi. U davrlarda hali Zamzam suvi akamiz mana 500 yil Xuzoa qabilasi Makkani egallab turgan bo'lsa, Zamzamni Jurhum qabilasi ko'mib tashagan edi. Hojilarni sug'orishlik Zamzam bilan bo'lgan emas o'sha vaqtda. 500 yil Zamzam yo'q bo'lgan Makkada. Tashqaridan olib kelishardi. Tashqaridan olib kelishardi. Hojilarga xizmat qilishlikni sharafda biladi. Suvni o'zingizga bermasdan ba'zida shu bir musobaqa o'ynashib, hojilarga xizmat qilishlik deb asal qo'shib berishardi suvga. Sut qo'shib berishardi, chunki bu narsani sharaf deb bilishardi. Dorun Nadva mana aytdik, Qurayshning parlamenti deb aytdik. Buni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin mana Hakim ibn Hizom ismli kishi Dorun Nadvani sotib oldi. Uni sotib olish tarixi ham nihoyatda ajoyib. Sotib yuborish tarixi ham ajoyib. Dorun Nadva Banu Abduddor urug'ida bo'ldi xizmati. Ana shu Banu Abduddorlik kishi, kalitlarni ushlab turadigan kishi Hakim ibn Hizom bilan aroq ichib o'tirardi. Aroq ichib mast bo'lib aql uchib turgan holatda Hakim ibn Hizom kalit egasi bo'lgan Abduddorlik kishiga menga Dorun Nadvani sotmaysanmi dedi. Sotaman dedi. Qancha dedi. Bir mesh aroqqa dedi. Dorun Nadva shunasiga sotiladimi? Qurayshning sharafi bo'lgan shunday bir hovli bir mesh aroqqa sotiladi, lekin mast. Guvohlar keltirildi, hujjatlar tuzildi, va'dalar berildi. Xullas, Dorun Nadva Hakim ibn Hizomga bir mesh aroqqa o'tdi. Hakim ibn Hizom sotib olishi shunday bir ajoyib bo'ldi. Sotish qanday bo'ldi? Hakim ibn Hizom islomni qabul qildi, to'ralar xalifa davrida yashadi, uzoq umr ko'chirgan kishilardan bo'ldi. Muaviyat ibn Abu Sufyon xalifa bo'lib turgan paytda 100 ming dinorga sotdi Dorun Nadvani. Shunda Muaviya Hakim ibn Hizomni malomat qilib aytdiki, Qurayshning sharafini dedi. 100 ming dinorga sotdingmi dedi. Hakim ya amiral mu'minin dedi. O'zi bir mesh aroq qolganman dedi. Undan tashqari sharaf endi Qusay ibn Kilab qurgan uy bilan emas, taqvo bilan dedi. Sizni men guvoh qilib aytaman, odamlarni guvoh qilib aytamanki, mana shu 100 ming dinor Alloh yo'lida sadaqa dedi. Ya'ni shu paytgacha nimani sharaf, nimani faxr, obro' deb bilishgan bo'lsa, islom kelgandan keyin hammasi surildi. Sharaf faqat taqvoda dedi. Biz ham sharaf qo'yadigan odamlarimiz. Biz nimalarni sharaf deb yuribmiz? Jonini berishga tayyor edi mana shu sharaf uchun. Islom kelganda hammasini surdi. Sharaf taqvoda deyishdi. Biz sharafni nimada istayapmiz? Kelinglar bizni sharaf haqida gaplashamiz zamonamizda. Bizdagi obro', sharaf nimalar bilan o'lchanadi? Boylik, uy, mashinasi, qanaqa amalda turishi, kimlar bilan yurishligi, qaysi to'daning odamligi, sharaf shu. Ko'proq ayollar nimani sharaf deb belgilab bersa, shuni sharaf deydigan bo'lib qolingan. Uyat bo'ladi dadasi, shunaqa qilmasak odamlar ichida uyat bo'lamiz. Sharafimiz nima bo'lib qoladi? Shavla ketsa ketsin, obro' ketmasin. Bitta to'yda o'tkazib, 6 oy qattan oyida o'tirib. Shu sharaf, o'sha ayollar belgilagan sharaf bo'ldi. Biz nima bo'ldi endi o'shana bo'lsa, bizga nima deyishimiz mumkin-da. Mana ko'rib qo'yinglar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarbiyalagan odamlar qanaqa odamlar edi? Shunaqa yomon odamlarni islom tarbiyaladi. Bizni islom tarbiyalayaptimi? Taqvo bilan o'zimizni boshqalardan baland yoki pastda o'lchaymizmi? O'zimizga savol beraylik-da. O'tmishini bilmagan elni kelajagi bo'lmaydi. Mana islom ummatining o'tmishi.
Islomdan boshqa narsani sharaf deganda xor bo'lgan ular. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu aytadi: "Azizlikni islomdan boshqa narsada istaganimizda xor bo'lganmiz. Islomni ushlaganimizda dunyo oyog'imiz tagida turdi" deydi. Biz nimalarni sharaf deb, nimalarni obro' deb yuribmiz. Aqulu qawli hadha va astaghfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.